bilasizmi bu qush qaysi qush bu o'sha mashhur fil voqeasidagi kabani buzish uchun kelayotgan yovuz abraha qo'shinini xuddi qur'onda aytilganidek qurt yegan o'simlik kabi yakson qilgan abobil qushlari ekan aytgancha siz o'zi fil voqeasini bilasizmi mehribon va rahmli olloh nomila ey muhammad rabbingiz fil egalarini ne qilganini ko'rmadingizmi u ularning makrlarini yo'qqa chiqarmadimi ularning ustiga to'da to'da qushlarni yubordi ular sopol toshlar bilan ularni otar edi bas ularni kabani buzishga kelganlarni yeb chaynab tashlangan laki like